o'zini o'zi o'tayam yaxshi ko'radigan ha deb o'zini suyib o'zini erkalab o'zini yaxshi ko'rib o'zidan boshqa hech kimni tan olmaydigan shaxs buzilishini otini narsistik shaxs buzilishi deb ataymiz зеркалц скажи кто милее на свете degan mana shu ertakdagi mana shu xonim afandini personasi portreti narsistik shaxs buzilishi qiyofasini sizga aks ettiradi narsistik shaxs narsistik shaxs buzilishi narsistik shaxs buzilishiga uchragan insonlar shunchalik ham o'zini sevadilar shunchalik ham o'zini yaxshi ko'radilar shunchalik ham o'zidan o'zgalarni ko'zlari ko'rmaydi ikkita ko'zini oldida faqat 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 o'zi turadigan insonlarni narsistik shaxs buzilish deb ataymiz ular uchun xalq omma yaqini hamkasbi o'rtog'i hozir uchragan inson hammasi o'zini ulrug'lash uchun bir imkoniyat bir manba bir oddiygina qog'oz xolos o'zini ulug'lash uchun o'zini yaxshi ko'rish uchun sizdan undan ana undan ana undan hammadan ham foydalana oladigan va foydalanayotganida hech kimga rahm qilmaydigan insonlarni otini narsistik shaxs buzilish deb ataymiz s Narcisiz, narsissizm bu hurmat buzilishi ya'ni o'ziga nisbatan hurmatni buzilishidir ya'ni inson o'zini ko'rishdan boshqa dunyoni boshqa insonni boshqa hurmatni bilmaydigan insonlarni narsissizm yoki narsistik shaxs buzilishi deb ataymiz bular dunyoda bitta bular uzru dunyoni ustunlari bular dunyoni shundoq ushlab turgan bular borki dunyo bor bular borki e, tarafını... bu san uni xizmatini qilishing kerak bular borki san uni ulug'lashing kerak bular borki ulardan faxrlanishing kerak bular borki ularni bir yaxshi tarafini bir marta bo'lsa ham aytmasang san hech kimmasan san dushmansan bosib yanchib rahmsizlarcha tashlab o'tib ketadigan shaxslar hoy qizlar sizga judayam chiroyli gullarni taqdim qilib undan keyin duxi atropalar bilan sizlarni chiroyli restoranlarga taklif qilib bunchalik go'zal sevgini ko'rmadim deyapsizlarmi bu narsis bu sizni tashlab ketganida rahmsizlarcha o'zini qandayligini ko'rsatib undan keyin tashlab ketganida siz uni narsisligini bilib qolasiz bu sizga o'zini har taraflama xuddi e, orqasidagi ana shu patlarini yoyib ko'rsatayotgan qushdek har taraflama tovlanib har taraflama tuslanib har taraflama o'zini namoyon qilayotgan o'sha chiroyli go'zal pati bor tovuz qushidek sizni oldingizda tovlanadigan o'sha qiz sizni shunchalik yaxshi ko'rdirib keyin berahmlarcha sizni ustingizdan bostirib o'tib ketadigan qiz ham narsisizmga narsissik shaxs buzilishiga uchragan qizdir sizni yaxshi ko'rishda davom etishni eplab bo'lmaydi u faqat o'zini yaxshi ko'radi shunchalik ham yaxshi ko'radiki ammo sizga yaxshi ko'rishini o'zini yaxshi ko'rishi uchungina bir muddatgina bir holatgina undan keyin berahmlarchi tashlab ketish afsuslanmaslik e, ichida bironta rahm tuyg'usi paydo bo'lmasligi narsistik shaxs buzilishdan dalolat beradi bu insonlar o'zi haqida judayam katta fikrda ularni o'ziga bergan bahosi saма ns o'tayam yuqori patologik yuqori e, hozroq bajara olmagan ishini sizni ayblab o'tib keta oladi hoziroq hayotda qo'ygan maqsadiga sizni fido qildiradi qurbon qildiradi va sizga sizni o'tgan umringizga sizni imkoniyatingizga sizni ehtiyojlaringizga tupurib qo'yib o'tib ketadigan shaxslar ham bor bular qachon biz bilan tanishadi qachon psixiatr qachon psixoterapevt bilan bular tanishadi bular umrini o'ttiz besh o'ttiz sakkizinchi qirqinchi yillarida depressiyaga uchraganida ularni o'zini ulug'lashini oxirida uh, bir shaxs krizislaridan uh, o'tayotganida ularda juda yam og'ir depressiyalar og'ir uh, ko'rinishdagi nevrozlar bo'lgan eda men qanday inson di man siz bilmaysiz bu mani kiyinishim bu yurishim undan o'tib ketayotganimda shahdam qadamlar bosayotganimda odamlarni bir marta seskanishi yoki menga qarab faxrlanib shu inson o'tyapti deyishlarini siz tasavvur ham qila qilolmaysiz deb shunaqa chiroyli gapirib beradigan insonlardir ular har doim faxr kutadi ular boshqalarni manipulyatsiya qilishni biladi o'zini hayotiga sizni o'yinchoq qila oladi ammo ularni oilasida ham ishda ham karyerasida ham shaxslar aro munosabat adekvat bo'lmaganligi uchun juda ko'p urushlar bo'ladi psixoaktiv moddalar bilan aralashib qolish qandaydir bir narkotiklarga berilish o'yinlarga berilish buni oqibatida o'sha o'limdan qo'rqish depressiyalari o'limdan qo'rqish nevrozlari paydo bo'ladi ular aktyor isterik shaxs buzilishlaridan narsistik shaxs buzilishlarni farqi isterik shaxs buzilishiga uchragan insonlar ular beg'ubor nartesizmdagi shaxs buzilishlar ular sizdan talab qiladigan ularda rahm yo'qligi bilan namoyon bo'ladi bularda aktyorlik o'zini ko'rsatish jamiyatdagi o'sha mashenniklik yoki qandaydir bir ishlarni bajarish bobida qo'rqmaslik judayam kuchli Uh, sizni hissiyotlaringiz bilan osonlikcha o'ynashadi sizni hayotingiz bilan osonlikcha o'ynashadi sizni pulingiz sizni uh, siz bilan bo'lgan uh, kelishuvlar bilan osonlikcha o'ynashadi bular bir kunemas bir kuni o'sha ipoxondriyaga kasallik axtarishga uh, depressiyaga qandaydir o'zini olib qochishlarga uchragan payti biz ular bilan uchrashib qolamiz uh, mening bu sizlarga berayotgan ma'lumotlarim va bilimlarim narsistik shaxs buzilishlaridagi sizga aytayotgan har bir gaplarim albatta kulgi emas albatta sizni tahqirlash emas agar siz o'ziz haqigizda biron narsa bilib qolgan bo'lsangiz yoki turmush o'rtog'ingiz yoki yaqiningiz haqida biron bir ma'lumotni bilib qolgan bo'lsangiz va o'shalarni oxiri nevrozlar bilan tugagan bo'lsa bizga murojaat qiling faqatgina nevrozdan qutulish emas endi u insonni xarakteri o'zgarishiga yordam berishi kerak u insonlar endi o'zini buzilib ketgan menini o'sha narsessizm orqali yashay olmasligini tushunib yetganlarida nima qilishni bilmay qoladilar va biz xaraktera terapiya kursimizni siz azizlarimga taklif qilaman bilaman siz ko'pchilikni ichida o'qishni yomon ko'rasiz bilaman siz shaxsiyatingizni birovga ko'rsatishni yomon ko'rasiz bilaman siz hammadan yashiryapsiz hatto hozirgi o'sha depressiyani vahimani qo'rquvlarni ham ammo ishoning nima bo'lishidan qat'iy nazar siz yaxshi yashashga loyiqsiz va narsistik shaxs buzilishlaridan keyingi o'sha kasalliklar nevrotik buzilishlar endi nevroz sog'lom odamda bo'ladi bu yerda osha o'sha nevrozlar endi shaxs buzilishlariga olib kelgandagi holatlar bilan ishlaymiz harateraterapiya kursimizni sizlarga taklif qilamiz seanslar uchun qo'rquvdan chiqish uchun vahimalardan chiqish uchun depressiyalardan chiqish uchun bizga murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki hamda to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz raqamiga telegram instagram orqali yozing biz albatta siz bilanmiz siz yaxshi yashashga loyiqsiz va mana shu tugmachani bosib yana yaqinlaringizga ushbu videoni ulashing